bu hech kimga sira emas shu saroy malikalar <laughs> hammasi tarixga tarix yozishga <laughs> emas ko'proq she'riyatga adabiyotga <laughs> ko'proq shu axloq estetika bilan bog'liq masalalarga o'rgatilgan turkon xotinning ovozisi o'zidan bir to'rt <laughs> qarich narida yurardi ya'ni juda bir savlatli ayol sifatida ko'rsatilgan endi bilasizmi farg'onada osha istiqlolchilik harakatini nimasi boshlanich nuqtasi u ham muhitga bog'liqda chunki unga yoshligidan adabiyotni she'riyatni savodni o'rgatishgan e ichki viloyatlar borku sot va hokazo shularni bevosita o'ziga bo'ysundirish uchun eng kuchlilari bilan qudandachilik qiladi juda qiziq man o'zim bundan bir necha yil avval sofiy ayollar haqida bitta maqola yozdimda alisher navoiy bir ıı, o'ttiz ming o'ttiz beshtami oi ayollarni keltiradi xorijda ham shu ayollar mavzusini ayollar ko'proq o'rganadi do'stlar aziz obunachilar endilikda bizning kamtarin <rium> ijodimizni donat yordamida qo'llab quvvatlash imkoniyatiga egasiz buning uchun tirikchilik saytiga o'tib qurultoy <citoyens> loyihasini topishingiz lozim mehnatimiz ijodimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa marhamat bundan faqat xursand bo'lamiz Xo'p, barchaga assalomu alaykum bu qurultoy podkastining navbatdagi soni bayramona soni desam mubolag'a bo'lmaydi bugun biz ayollar tarixi va ayollarning tarixdagi o'rni xususan ayol tarixchilar haqida suhbat qurishga qaror qildik zotan biz bu mavzuda qaysidir ma'noda bundan avval ham suhbat qurgan edik lekin bu mavzuga qancha murojaat qilsak ham shuncha kam bo'ladi va buning o'ziga xos bir sababi bor chunki biz tarixni Uh, erkaklar ko'zi bilan ko'ramiz va nazdimizda fikrlarimizda xuddiki uh, tarix faqat erkaklar tomonidan yozilgandek go'yo qaysidir ma'noda bu so'zlarda o'ziga xos bir haqiqat mavjud lekin biz mana shu endi uh, qaysidir ma'noda stereotip o'ziga xos bir mifni uh, uh, qisman bo'lsada parchalash maqsadida bugun otuvimizga tarix fanlari nomzodi dotsent iroda opa shamsiyevani lutfan da'vat etdik ustoz xush kelibsiz rahmat xu va bugun biz aynan mana shu mavzuda ko'p va xo'p suhbat quramiz demak nazarimda uzoq cho'zib o'tirmaslikka ehtiyoj yo'q va mana shu yuqorida aytib o'tganimdek haqiqatdan ham tarixchi ayollar bormi nima sababdan e, tarixni ayollar yozmagan agarda yozgan bo'lsada nima sababdan biz buni bilmaymiz kabi savoldan boshlasak nazarimda maqsadga muvofiq bo'ladi marhamat ah, rahmat so'z berganingiz uchun ah, bu savol mani anchadan beri qiynaydi de, ne nega deganda mana shu to'g'ri aytdingiz bir necha oldingi bo'lgan podkastilarda ham shu masala o'rtaga qo'yilgan edi shu ayollar tarixi erkaklar talqinida beriladi deb lekin man judayam ko'p qidirdim faqatgina shu turg'un fazifa temuriy malikalar degan asarlari bor o'sha erkak kishi temuriy malikalar haqida asar yozganlar 'ha biz tarixchi ayollar nomidan larga faqat minnatdorchilik bildiramiz hozir ularni o'g'illari furshid fayziyev ham shu ishni davom ettiryaptilar bo'ldi shu bilan man bilganlarim shu shuning uchun o'zi soham boshqa boshqa yo'nalish ko'proq shu o'zbekiston uh, yangi tarixi va raqamli tarix bo'lishiga qaramasdan hobbi sifatida shu ayollar tarixi va tarixchi ayollar haqida juda yam ko'p uh, o'rganishga harakat qilaman faqatgina o'zimizda emas um, jahon tarixshunosligida ham va ulardan uh, uh, o'rganadigan ba'zi jihatlarimiz bor aynan shu uh, tarix ilmi borasida uh -huh. ayollarni ham so'zi borligini ko'rsatish uchun ayollar ham tarixni bilishini tarixchi ayollar ayollar ham uh, tarixni tadqiq qila olishini ilmiy nuqtai nazardan tahlil qila olishini uh, bir uh, aytish uchun kelgandim bu yerda umuman boshqa maqsad yo'q hurmatli erkaklar e, oldindan ularga nima deydi oydinlik mm, <gülskaya> kiritib o'tmoqchisiz oydinlik kirityapman chunki <gülskaya> nega deganda mana shunaqa olma bo'lishimizga baribir erkaklar e, sababchi e, bizga shunaqa sharoitlar yaratib bergan degan so'zlar borku <gülskaya> aslida agar uh, ular bo'lmaganda man mani hayotimda ikkita erkak shu darajaga yetishimda katta rol o'ynaydi birinchi otam bo'lsalar ikkinchisi turmush o'rtog'imlar agar shu hamma tarixchi olmalarni qarasangiz ularda ham xuddi shunaqa erkakni qo'llab quvvatlashi bilangina ular shu olima darajasiga yetgan va shu nuqtai nazardan bu yerda ham tarixda qanaqa qahramon ayollar bo'lgan masalan man agar birorda manbadami tarixiy asarda shu ayol ismini ko'rib qolsam yozib qo'yamanda o'zimga lekin bunaqa juda yam kam misqonlab miskonlab qayerda nima eshitsam shuni yozib boraman hozir yaxshi ancha bular haqida manbalar uh, ko'payyapti uh, mana sizlarga o'xshagan shu tarixni targ'ib qiladigan tarixga qiziqish uyg'otadigan blogerlar xizmati katta bu yerda va ma, man o'ylaymanki bu faqat boshlanishi chunki oldimizda maqsadlar ko'p biz tarixchi qizlarni ham tayyorlashimiz kerak chunki ertaga ular bo'lajak olimalar ertaga shu tariximizni targ'ib qiladigan hozir faqat nimaga man oldingi safar shunaqa fikr bildirdimki faqat <gad> erkaklarni tarixini eshitar ekanmizda padkastlarda ham faqat tarixchi erkaklar <gad> alanveradi kelaverishadi mehmonga nimaga ayollar qarasam faqat shu hilola nozirova feruza jumaniyozova feruza izzatni ko'rdim keyin bir yana u tarixchiemas edilar <gad> dilsor ilsonov ha ularda keyin aytdim qani qolganlar dedimda keyin shuning uchun tarixchi ayollarni e, bor ekanligini va ularni ham eshitish e, bilishligini xohlab e, shu yerga keldim ki juda soz aslida lekin tarixchi ayollar ko'p ko'p kam emas to'g'ri aytasiz chunki o'zimiz e, sovet davri manbalarini ko'p o'qiganmiz bolalikdan endi birinchi tabiiyki topish oson bo'lgan manba bu sovet davri adabiyoti va unda masalan juda yirik figuralar bor pugachenko bor uh -huh. o'sha mintaqani san'atini o'rganib juda katta kitoblar yozgan arxeologiyada bu filanovich да uh margaritaqolaversa -huh. o'zimga yaqinroq sohalardan oladigan bo'lsam mana etnografiyada e, balka karmisheva bor o'zbekiston tojikiston etnografiyasi bo'yicha eng monumental kitoblari bor stella gubayeva farg'ona vodiysi bo'yicha buxoro bo'yicha olga suxareva shuning mm -hmm. uchun ayol tarixchilar manimcha ko'p hozirgi vaziyatni olsam ham masalan ilmiy ish qilayotgan doktorantlar o'qiyotgan talabalar yoki akademiyada ishlayotgan tadqiqotchilar ichida ham ayollar juda ko'p shunga man o'ylaymanki har xil yigirmanchi asrdan boshlab ayollarni bu sohada ishlashiga bir uncha to'siq yo'q agar bir oilaviy to'siq bo'lmasa institutsional to'siq ko'rmaganman qadimda bo'lgan bo'lishi mumkin o'n to'qqizinchi asr o'n beshinchi o'n birinchi asrda to'g'risini tan olaman man ham ayol tarixchilarni uncha eslolmayman faqat zebun nisobegimni aytishadi boburiylar avlodidan o'tmishda ya'ni bunga bir cheklov bo'lgan bo'lishi mumkin hozir unaqa cheklov yo'q lekin man boshqa narsani o'ylaganman shu haqida qarang yaqinda bir film ko'rdim gollivud filmi american fiction degan bir yaxshi film ekan qora tanli bir adabiyotshunos haqida u kitob yozadi kitobini keyin qanaqa sotilyapti deb bir kitob do'koniga kiradi qarasa uni kitobi qora qora tanli ijodkorlar o'sha şey, nima deydi черная literatura afro ameriкanskая литература mm -hmm. deyishadi afra amerika adabiyoti tokchasida turibdida kitobi mm -hmm. keyin so'raydi nimaga mani kitobim mm -hmm. bu yoqda turibdide birinchi muallifligini aytmaydi aytadi nimaga bu kitob bu yerda turibdi desa sotuvchi aytadi chunki buni muallifi afraamerikalik deydi shunda adabiyotshunos aytadiki o'zi afra amerikalik bo'lishi mumkin lekin bu afra amerika adabiyoti emas deydi chunki qanaqa irq vakili bo'lishidan qat'iy nazar bu afra amerika adabiyotini o'ziga xos uslubi bor o'ziga xos bir mavzu yo'nalishi bor man unaqa yozmaganman deydi man boshqa bir yo'nalishda yozganman deb norozi bo'ladida shunga man o'ylayman balki shu jihati bordir ayollarni tarixdagi ishtiroki ya'ni ayollar tarixni yozadi lekin bir an'anaviy odatiy metodlar uslublar doirasida yozadi balki ayollarni ayol tadqiqotchilar aynan ayollar haqida yozishimi yoki e, gender studies deydi shu hmm. bir boshqacha o'ziga xos yo'nalishda işte, ijod e, qilishida tadqiqot qilishida muammo bordir bizda um, to'g'ri aytasiz albatta haqiqatdan ham ko'p tarixchi ayollarni ilmiy yo'nalishini qarasangiz ilmiy yo'nalishlari ko'proq shu ijtimoiy yoki ayollar bilan bog'liq mavzular shu man endi o'zim bilganlarim shu tarix il korifeylari desa bo'ladi metrlaria mana siz hozir aytdingiz pugachenka va undan tashqari o'zi uchta bor yo'g'i ayol akademik bo'lgan hozir mm -hmm. bular bittalari diloram yusupova ular manbashunos juda yam kuchli manbashunos temuriylar davri bo'yicha keyin uh, rahima hodiyevna uh, bo'lganlar aminova ular ham uh, aynan shu temuriylar davri bo'yicha uh, adashmasam va o'sha uh, pugachenkova uchta akademik uh, ayol bor yo'g'i shu tarixda uchta uh, shuncha ishlar qilgan bo'lishiga qaramasdan Uh, va haqiqatdan ayollarni o'zini uslubi um, bor chunki uh, hamma birinchi tarixchi ayol kim bizni mintaqamizda desa shu gulbadanbegim echadidi himoyanomani yozgan tarixchi olimani uni uh, yozish uslubi u o'sha uh, o'zini kuzatishlari u ilmiy yozmagan u oddiy xalqchil uh, tilda uh, sodda qilib sodda qilib yozgan hmm. ya'ni ko'rganlarni hozir bizani og'zaki tarif e, ya'ni sonnoma janrida emasmi sonnoma an ja man to'g'risini aytaman unaqa unga chuqurlashgan yo'q lekin u biografik hmm. uslubda yozgan bu narsani endi o'zining salohiyatidan kelib chiqib chunki bilamiz bu hech kimga sira emas shu saroy malikalar hammasi tarixga tarix yozishga emas ko'proq she'riyatga adabiyotga ko'proq shu axloq estetika bilan bog'liq masalalar Ge o'rgatilgan va hammanlarga ma'lum qo'qon adabiy muhitida ham aynan o'sha davrda o'n to'qqizinchi asrda shu nodirabegim manimcha ta'siri ostida anbar otilla hmm. uvaysilar dilshod barno sama, hmm. uh, samarbonular adashmay judayam ko'p mzayn muzayana, uh, muzayana uh, shunaqa otilar uh, chiqqan lekin ular ham uh, she'riyat adabiyot bilan shug'ullangan bo'lishiga qaramasdan man yaqinda bitta ma'lumot o'qib qoldim she'riy uslubda bo'lsa ham dilshod barnoni tarixiy asari bor ekan uni hali oxirigacha hech kim chuqur tadqiq qilmagan tarixi muhojiron tarixi muhojiron bitta shu ma'lumotga duch keldim mani ancha qiziqtirib qo'ydi bu narsa u ham shu ko'rganlarini o'zini nimasida she'r uslubida yozgan izhor qilgan talqin qilgan mana siz aytgandek o'zini uslubi boshqacha man har doim aytaman ayollar farqi yo'q olmami olma emasmi yaxshi antropologlar insonlarni yaxshi tahlil qiladi bizda tahlil juda chuqur bo'ladida manimcha ular hamma mikro detallargacha ham e'tibor berishadi endi erkaklarni b yerga urmoqchi emasmanu o'zimdan kelib chiqib shunaqa fikrga keldim va shu nuqtai nazardan nima uchundir agar siz rahbaringiz oldiga borib mavzu tanlashga borsangiz albatta yo ta'lim yoki tibbiyot shu ijtimoiy soha yoki ayollar mavzusini beradi o'zimni misolimda ham hozir ya'ni ayollarga beriladigan mavzu mavzu lekin erkaklar nimaga erkaklarga o'sha mavzuni berilmaydi degan savol bor shunaqa chegaralab qo'yilgan xuddi mana kasb tanlashda ham ayollarni kasbi bu pedagogika yoki shifokorlik bo'lsa shu ilmda ham shu narsa bor aslida biz tarixchi uh, ayollar faqatgina shu uh, mavjud metodlardan emas biz ko'proq kengroq ya'ni ko'proq nima deydi multiro funksiоналmiz mm -hmm. chunki faqatgina tarix bilan emas boshqa sohalarni ham uh, fanlararo yondashuv bor man buni bitta ikkita tarixchilar misolida aytaman lekin ma'lumot o'rnida bir narsani aytib o'taman o'sha biz yuqorida tilga olgan gulbadan begimning asarida ham <coughs> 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 o'sha davr ayollari haqida juda go'zal bir ma'lumotlar keladi <laughs> misol uchun eng mening yodimda qolgani ular mardona kiyimlar kiyar er edilar <laughs> ot choptirar edilar va bo'sh vaqtida kamondan otish bo'yicha musobaqalarda qatnashardilar mardona erkakcha kiyim ya'ni erkakcha kiyim degan ma'noda ya'ni <erkekçe> kim, <laughs> qarang o'sha davrda ham o'sha turkiy an'analar baribir saroy muhitiga ham singan ekan albatta o'zi shu nima ibn arab shoh ham yozganku amir temur lashkarida ayol qo'shinida ayol lashkarlari ham bor deb bir og'iz aytib o'tgan lekin bo'ldi u yog'iga ular haqida man qidirdim ma'lumot topolmadim juda qiziq edi aytyapmanku uzuq yu misqonlab misqollab terib o'zim uchun olib qo'yaman nega deganda biz mana bevosita talabalar bilan ishlaymizku ko'p savol berishadida shu qizlar ayollar haqida biznikilar faqat shu tumaris bilamiz keyin qurbonjon dodxoq endi qirg'iz hamkasblarimiz nima qilishadi ko'proq endi to'g'ri ular endi oloy malikasi ularni hududida bo'lgan mana yaqinda qirg'izistonga borganimda hatto muzeyi ham bor judayam chiroyli muzey kino olishdi kino olishdi mm -hmm. kinosini ham ko'rdim qozog'istonliklar tumaris haqida film oldi bizda bor filmlar lekin qanaqa desam ekan juda tarixiy emasda ko'proq badiiy nimasi ko'p badiiy kontekst deydimi mana yaqinda saidova saida degan film mm -hmm. va muhabbat bahor zulfiyaxonim bu ham ko'proq mm -hmm. nima qilib badiylashgan demoqchiman de tarixiy e, filmlarni odam tarixiy filmlarga ehtiyoj bor har qanday yangi tarixiy film chiqsa biz talabalarga tavsiya qilamiz va o'zimiz ham mira qilib ko'ramiz chunki solishtirish imkoniyati baribir uni vizual ko'rish boshqacha mm. va manimcha shunaqa filmlar yaratish vaqti keldi endi gapirsa gap ko'p nega deganda mana tarixda sizlarni oxirgi podkastinglarni birida qahramonlarni endi o'zgartiramiz degan bir <laughs> chaqiruv qildinglarshu o'zgartirish emas yangilarni olib chiqish yangilarni olib chiqish shunda manga yana g'oya keldi nimaga yana shayboniyxon ashtarxoni nimaga o'sha qo'rboshi qancha ayollar bo'lgan ularni ruslar amazonkalar deyishgan mana shakar man shakarxon qo'rbosh haqida nodira qiz karmanali keyi oyim qo'rbosh haqida eshitganman <görboshy> kam ularda ham birinchi bo'lib shu qahramon rajabovni uh, qaysidir maqolasidi mm -hmm. ko'rib keyin sher muhammadbek degan uh, bir uh, kitobda ko'rdim uh, u yerda juda judayam yaxshi ta'rif berilgandi u uh, uh, haqiqatdan o'sha uh, davrni uh, guvohlari uh, nomidan ulardan eshitib shu uh, uh, yozilgan uh, nimalar manbalar shuning uchun man o'ylaymanki mm -hmm. ma, agar film yarataman desa uh, mavzular ko'p faqatgina unga manimcha xohish kerak va boshqa narsalar shakarxon qo'rboshi man shu haqida eshitganman boshqa tilga olganlaringiz eshitmagan ekanman nodira qiz и oyim qiz deganlarni o'sha shermuhammadbek nimasini man sizga tashlab beraman o'qib ko'ring yaxshi ular o'zi boshida endi ular ham olti farg'onadan chiqqan faqat nodira qizdan tashqari endi bilasizmi farg'onada o'sha istiqlolchilik harakatini nimasi boshlanish nuqtasi u ham muhitga bog'liqda chunki unga yoshligidan adabiyotni she'riyatni savodni o'rgatishgan u qo'liga qurol olib dushmanlarga qarshi kurashaman deb hech xayoliga keltirmagan lekin undagi shu tarbiya oiladagi muhit buni shunaqa bo'lishiga sabab bo'lgan mana shu otasini ham roli katta bo'lgan har doim mana shunaqa taniqli tarixiy shaxslarda erkaklarni roli bor bular o'zidan o'zi tarix sahnasiga chiqib qolmagan uh -huh. <laughs> bir savol qiziqtirib qoldi demak qurbonjon dotho emas boshqa ayol qo'rboshilar ham bor ekan mm -hmm. endi bilamiz u davrda ayollar baribir ancha erkaklarga bo'ysunadigan bir rollarda bo'lgan hozir <ion> o'ylab qoldim agar ayollar qo'rboshi bo'lsa ular bir katta otryadga boshchilik qilishi kerak a asosan erkaklardan iborat bo'ladi u qo'shin qandoq qilib u ayollarga bo'ysungan ekan ya'ni shunaqa bir dunyoqarashda o'sgan erkaklarni rahbaring ayol deb <Denis Bahs> ko'ndirish qanaoqa bo'lgan ekan bu bor <laughs> shu haqiqat hozir reallikda man ularni ismlarini aytmayman ular ham tarixchilar balkim siz ularni tanisangiz kerak ular shunaqa katta bir faqat erkaklardan iborat bir jamoaga rahbarlar bugungi kundagp bugungi kunda ancha yildan beri u yerda professorlar ham bor fan nomzodlari ham bor <laughs> hammasi erkaklar <laughs> lekin shunaqa ish yaxshi tashkil qilingan va har <laughs> doim ularni ko'rganimda <laughs> so'rayrdim qanaqa shular shularni bo'ysundirasiz deyman qanaqa qilib sizga bilmayman juda yam shular manga nima deydi ibrat shuning uchun bu nima stereotip e, o'zbekchasiga nima deydi chega od, odamlar o'ziga qulay muhit yaratish uchun shunaqa nimalarni o'ylab topadida shunaqa stereotip ayol boshqara olmaydi emas ayol mana e, mani man, ustozim rahbar hamidovna murtazayeva doim aytadilar ayol boshqaruvchi o'zini jamoasiga oilasiga ge qaragandak munosabatda bo'ladida hammaga e'tibor haqiqatdan shunaqa mana o'zim ham rahbar ayol qo'l ostida ancha yil ishladim haqiqatdan shu oilasiga qanaqa uh, munosabatda bo'lsa qanaqa g'amxo'rlik qilsa shunaqa ishda ham shu uh, jamoani boshqaradi shunaqa <laughs> bu endi mani fikrim subyektiv yo'qari u rahbar ayollar hozir ko'p faqat o'sha davrni tasavvur qilishga harakat qilyapman u davrda baribir sal ayollarni roli boshqacharoq bo'lganda hozirga nisbatan hozir endi aynan jamoada obro' qozonish boshqa masalayu bir institutsional qarshilik yo'qda ayol kishini rahbar bo'lishiga u paytda hatto shu jihatdan ham qarshilik bo'lgan qandoq qilib shuncha harbiy erkakni boshqargan deb o'ylab qolaman qolamanda <laughs> uni ona deyishgan ona man qurbonjon dotho ham baribir qanaqadir Ma maqomi ham yosh bo'lmagan bo'lsa kerak chunki man o'qiganimda ona boshla bizni yo'lga boshla degan chaqiriqlar bo'lgan ya'ni bu yani ularga balkim farzandlarim degandek murojaat qilgan bo'lishi mumkin chunki ona boshla bizni yo'lga boshla olg'a boshla deb shunaqa chaqiriqlar bilan jangga otlanishgan yani man o'ylayman manki bu yerda yosh -um ayollar emas bo ma'lum bir maqomga ega o'sha paytdagi ayollar bo'lgan bo'lishi kerak endi bilasizlar u davr baribir muttasibroq davr erkaklar tomonidan ayollarni baribir roli unchalik nima qilinmaganku qadrlanmagan desam balkim kamsitilmagan qadrlanmagan desam to'g'riroq bo'ladi shuning uchun juda qiziq man o'zim bundan bir necha yil avval sofiy ayollar haqida bitta ikkita maqola yozdimda alisher navoiy bir o'ttiz ming o'ttiz beshtami sofiy ayollarni keltiradi faqat islom olamidada bizda ham bo'lgan o'sha endi biza shu otinoila shu hozirgi kunda xalqaro islom akademiyasi bitta u ham yana qiz doktorant shu ayollar bo'yicha yozayotgandi undan shu maqola ga biroz yordam beraydegan u ham juda kam ma'lumot bergan yo'q lekin agar qidirib ko'rsa manbalarni manbalarni o'qiydigan ekspertlar agar nima qilib shularni o'rgansa manimcha ancha muncha narsa chiqadi mana sizlar bilasizlar bundan bir necha yil oldin bizni hamyurtimiz aziza shonazarova bilasizlar sharqshunoslik universiteti bitiruvchisi kolumbiya universitetini faxriy professor degan yuksak mahoga ega bo'ldi u aynan o'sha uh, sufiy ayol ya'ni <much> tasavvufda shu markaziy osiyodagi shu tasavvuf uh, nimasidagi uh, oqimida ko'zga ko'ringan ayollar chunki u manbalarni biladi va u aytadiki shunaqa hali biz bilmagan buyuk uh, ayol ajdodlarimiz bor deb bir necha bor qaytaradi faqat ularni o'qiydigan bular barmoq bilan sanoqlida manbalarni o'qiydigan afsuski uh, olma ayollarimiz kam agar uh, agar <laughs> shular <laughs> o'rganilsa <laughs> juda ko'p qiziqarli ma'lumotlar va biz kutmagan ma'lumotlar ham kelib chiqsa kerak sufiy ayollar o'ttiz olgan ekan man qiziq bironta sofiya yo'lida eshitmaganman sizga o'sha ham man o'sha alisher navoiyni qaysidir yubileyiga mana bu universitetda bo'lganda maxsus shu maqola tayyorlaganimda o'sha nima qilib o'qib shularni o'rgangan edim bu butun islom olamida bizda emas islom olamida shu hisoblab chiqqan o'zi bilganlarini va hali darsda ham aytguandim shu binni degan so'z ham bir necha marta qaytarilgan uni <laughs> kitoblarida shu lingvistlar tahlil qilganida shu narsani sanab chiqishgan <laughs> hali endi yani, kutib o'tiribdida manbalar bizni shu borib o'qishimizni yo'q aslida ayollar ko'p tilga olinadi manbalarda man o'zimni davrimni bilaman keyin islom davridan ham oz moz xabarim bor ayollar ko'p tilga olinadi qanaqa rolda masalan Mali ke, uh -huh. qadir, bir malika qanaqadir bir xoqonni qizi u qizni boshqa bir sultonga yoki bir shohga uzatishadi sulolaviy e, nikoh ya'ni uh -huh. sulolaviy bir qardoshlikni o'rnatib shu orqali ittifoq tuzishadi uh -huh. e, man o'zim ham e, juda qisqa muddat e, turk xoqonligida ayollar masalasi bilan shug'ullandim endi umumiy mavzu ijtimoiy tabaqalanish va guruhlashish masalasi edi orasida ozgina ayollar mavzusiga tegib o'tdimda o'shanda e'tibor berdim qizlarga bir siyosiy kapital sifatida qaralgan ashina sulolasida turk xoqonligida va o'sha kim bilan aloqa o'rnatmoqchi bo'lsa bir qizini berib overganda ya'ni o'sha toni ag'o xoqon g'arbiy turk qoqonligining eng buyuk qoqonlaridan biri e, ichki viloyatlar borku so'xt va hokazo shularni bevosita o'ziga bo'ysundirish uchun eng kuchlilari bilan qudaandachilik qiladi qizini beradi buni natijasida keyin qarang so'xt tangalarida qoqon qatorida xotin ham tilga olinadi ya'ni hmm. malika hmm. ya'ni tangada ayol kishi tasviri va ismi unvoni keladida bu hmm. degani bir tomonlama qizlardan bir e, vosita sifatida foydalanyapti o'zini hokimiyatini mustahkamlash uchun boshqa tomonlama malikalarni roli ham ancha ko'tarilyapti ha shunaqa jihatlari bor e, turk qoqonligida keyin masalan e, sosoniylarga qiz berishadi keyin toniy au o'zi ham xitoy imperatoridan va vizantiya imperatoridan qiz so'raydi ya'ni bironta qizingga uylanayman deb shunaqa diplomatiyada bu o'ziga xos aytadiyu nikoh diplomatiyasi bu faqat bizda emas g'arbda ham uda hamma joyda bor hamma joyda bo'lgan bu narsa va ish bergan bu eng asosiysi ish bergan qarindosh urug'chilik Uh, bir fakt bor edi birinchi jahon urushi arafasida barcha yirik imperiyalarni imperatorlari bir biriga qarindosh bo'lgan britaniya hmm. malikasini nevaralari bo'lgan hammasi hmm. qaysidir <laughs> jihatdan <bi>. hiatan <laughs> ham uh, qiziq qiziq mavzu man uh, nimani so'ramoqchi edim endi yangi davrni ko'p gapiryapmiz manga o'tmish qiziqroqda hozir gulbadambegimni tilga oldik zebuniso nodira dilshod barno dilshod barno ularni bilamizda qiziq biz bilmagan biron sovonomachilar yo bir nasriy asar yozganlar bormikin musulmon dunyosida o'zimizda yevropada masalan sufiylarni eshitib hayron qoldim chunki sufiylikka qiziqib kimlarnidir o'qib yuraman aynan ayollarni uchratmagan ekanman balki tarixchilar ichida ham bordir o'rta asr tarixchilari hech bo'lmaganda yevropadami bilmadim endi to'g'risini <coughs> aytsam man manbalar bilan ishlamaganman manbalarni o'rganmaganman shu chet <coughs> el manbalaridan shu o'rgangan adabiyotlar asosida shu bir marta shu robiya al adaviya birinchi sufiy ayol haqida o'qiganimda va anni mari shmei jonon mening Uh, yuragimda agar adashmasam uh, shunaqa aynan o'zbek uh, tiliga ham tarjima qilindi bu asar aynan shu musulmon sufiy -so ayollar haqida va mm -hmm. ularning nufuzi maqomi umuman jamiyatdagi o'rni haqida shunaqa yaxshi fikrlari bordi kim qaysidir hamkasbim tavsiya etgandi qiziqib o'qib qolgandim ularni uh, har tomonlama shu jamiyatdagi o'rnini qadr qimmatini qanchalik ular ilmli ekanligini uh, um, uh, yaxshi uh, yuksak nimada da uh, dara ko'rsatganda darajada ko'rsatgan Uh, shundan keyin lekin u yerda ularni biror uh, tarixga aloqadorligi yozilmagan yozgan ular borligi haqida aytilgan mm -hmm. va ularning ko'proq shu axloqiy jihatlari masalasi ko'tarilgan uh, man ham o'zimni uh, nimamda endi bizdagi shu mavjud nimalar uh, bibi chorshanba bibi pashshanbalar mm -hmm. bo'lganku mm -hmm. ularni ham uh, nimaga avliyo darajasiga ko'tarishgan uh, bilasiz qadimda ko'pchilikda qanaqadir ularni anai nimalari bo'lsa mm, nima deydi споsoбnostь qobiliyat uusyat kogluyat, qanaqa qobiliyati nimanidir ko'ra bilish o'sha nuqtai nazardan ularni avliyo darajasiga chiqarib qo'yishgan ekanda endi mana bizda ham bo'ladiyu uni ko'rib qo'ying boshqa qiling deb nima qilishadi ularga atab ehsonlar qilib ularni shu qobiliyatlari uchun ham avliyolik darajasiga ko'tarishgan va a, bu narsa bizda aytyapman ko'p o'rganilmagan xorij tadqiqotchilarida shunaqa ma'lumotlarni ko'rish mumkin mana aziza shonazarova ham shu amerika qo'shma shtatlarida shu manbalarni o'rganishimga sakkiz yil ketgan deb bir intervyusida va shu sharshunoslikda faoliyat yuritganda kelganda gapirib beruvdi agarda yana bir bor aytaman bizga mana keladigan tarixchi tarix fakulteti tarix talaba qizlar ham manbani o'qiydiganlari kam va qiziqmaydi shuni qanaqadir yaqinda bitta nimani eshitib qoldim ilm vaybi kerak tarix ilmini vayb qilib mana propaganda qilish kerak targ'ib bizada targ'ibot yo'q boshqa narsani targ'ibot qiladi ilmni targ'ibot qilishni mexanizmini o'ylab topish kerak deb o'ylaymanda a yana bir narsa nimada amerika qo'shma shtatlarida women also know history degan tashkilot bor ekan ayollar ham tarixni biladi degan tashkilotga duch keldim aytib aynan aynan bop ekan dedim u aynan bu tashkilot shunaqa ayol tarixchilarni промоушн qilish uchun tuzilgan ekan va u yerda katta baza bor butun dunyoni man ariza qoldirdim hozir javobini kutyapman o'zbekistondan hali hech kimni topmadim u yerda siz o'zingizni yo'nalishingiz bo'yicha ekspertni topishingiz mumkin sizga taqriz yozib beradi yoki boshqa masalada yordam beradi konsultatsiya qiladi biz qanaqa tarixchilar ishlaymiz keladi bizga e, nimalar kimnidir tavsiyasi o'zimizni ichki tanishlarimizni o'zimizni e, e, nimalarimizdan foydalanamiz kontaktlarimizdan u yerda juda katta baza platforma hammasi tarixchi ayollar har xil sohada yozib qo'ygan familiyasi ismi kontaktlari va o'sha tezis kichkinagina abstrakt yozib qo'ygan qaysi yo'nalishda ishlaydi va qanaqa uh, nimalari bor um, mana bu hirsh indeksi <coughs> deganlar um, boru o'shalarni yozgan shu aytyapmanku uh, shunaqa bir nima kerak integratsiya kerakda bizda integratsiya bo'lish <coughs> uh, masalasi qiyinroq hamma o'z yo'liga mana uh, yana um, aytishim mumkin uh, tarixchi ayollarni mana shu man bilgan uh, taniqli tarixchi olimalarni hammasini o'ziga xos yo'nalishi shakllanib bo'lgan и maktabi bor mana o'zim bevosita rahbarim um, rahbar ara hamidovna murtazayeva ular aynan uh, millatlararo bag'ri kenglik yo'nalishi bo'yicha va yana bir narsa ular yosh olima ayollar uh, uyushmasini ham rahbarlari yosh olimalarni birlashtiradilar uh, sanobar shodmonova professori hmm. bilsangiz kerak ular ham juda serqirra olimalar tarixshunos bo'lishlariga qaramasdan antropologiyani tibbiyot antropologiyasini ijtimoiy antropologiya yana antropologiyani nima shahar antropologiyasi antropologiya yo'nalishlari ko'p ular hozir antropologiya bo'yicha tayyorlayaptilar nimalarni shogirdlarini dilorom alimovnani bilasiz dilorom akzamovna alimova ular ham sovet davri eng yangi tarix davri xullas demoqchia tarixshunolik bo'yicha tarixshunoslikdan tashqari ya'ni bitta shu yo'nalishda nima bo'lib qolishmaganda to'xtab qolmagan boshqa yo'llarni ham qidirishadi chunki hozir oldinlari shu nima deyilardiku shu tarixshunosmi shu davrmi faqat shu davrda tadqiq qilish kerak yo'q hozir unaqa emas hozir ijod erkinligi bor bunaqa misollarni ko'p keltirishim mumkin mana yana mana sofiy ayollar haqida shu nima nargiza hidirova ancha yildan beri shu tasavvuf bo'yicha shug'ullanyaptilar shu kitoblarida ham yozganlar ha nima uchun bu kitob yozishga va mana shu darajada shu kitob bor ekan o'bek kitob bor ular aynan nima sabab bo'lganini ko'ring aynan hali aytayotgan fikrlarim shu ayollar tarixi yetarli darajada o'rganilmagan nimaga o'rganilmagan uni ochiq dilorom opa alimova ishlaridan xabarimiz bor u kishi u kishi ham sovet davri ayollar tarixi bo'yicha himoya qilinchida adashmasam tarixshunoslik bo'yicha ishlaydilar mavzular juda keng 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 marhum dono mirziyoyeva bor ha ah, dono hamidova ah, ularni ham alohida aytmoqchi mm. edim ular ham juda ajoyib tarixchi olimlar bo'lgan endi ular silolaviy tarixchilar bilasizlar mana uh, janob <coughs> hamidovna ular o'zbekiston tarix muzeyi direktori va uh, dono hamidovnani ham ishlari shu uh, harbiy tarixga ham borib taqaladi ular <laughs> ham mana shu erkaklar ayollar yozadi erkaklar tarixini erkak tarixchilar ayollar tarixini yozmaydi qiziq holat ekan nimaga erkaklar yozmaydi man haqiqatdan ham rostdan shu narsaga hech e'tibor bermagan ekanman uu faiev boshlab berganlar ya'ni ayollarga o'zi beriladigan ma'lum mavzular bor <laughs> to'ppa to'g'ri shu mavzuni o'rgansang bo'ladi deb ayollarga bir ajratilgan mavzular bor ekanda man hech e'tibor bermagan ekanman chunki man o'qigan ayol tarixchilar umumiy mavzularda yozgan arbor mana o'rta asrli tarix bo'yicha muqminova borui ha juda zo'r narsalar yozishgan man shu jihatiga e'tibor bermagan ekanman keyin yana bir jihati bor manba o'qiydigan tarixchi ayollar kam dedik kam bo'lishi mumkin lekin bor masalan man o'zim birga ishlayman hamkasbimiz bizaga ko'p narsa o'rgatib keladilar nima bor sharifa toshova tarixchimilar ular ha p sharshunos nuryog'da aka toshovani turmush o'rtoqlari ikkovi ham sharshunos manbashunos manbani zo'r o'qishadi qolaversa endi man filologiyadan chiqqan odam sifatida aytamanki filologiyada eski o'zbek yozuvi o'rgatiladi fors mm -hmm. arab tili o'rgatiladi shuning uchun filologiyada o'g'il bolalardan ko'ra qizlar ko'proq o'qiydi ular filolog tarixchi emasda ular to'g'ri lekin ichida aynan manbashunoslar bor matnshunoslar bor va endi to'g'ri ular to'g'ri tarixchi emas lekin eski manbalarni o'qiydida har qalay shunaqa qizlar ayollar juda ko'p o'qiydi keyin nimadir yaratadimi endi tadqiqot yo'nalishidan ketganlari bor mana sizdan eshitdim ma yaqinlardan eshitamiz lekin uni targ'ibi yo'q targ'iboti yo'q va shu uh, taklif sifatida shu ularni chaqirish uh, kerak shunaqa sizlar kabi podkastlarda yana dilnoza duto'rayevani ham bilsangiz kerak u kishini bilaman ular ham an bizni markazda ishlagan u kishi ular ham mana manbalarni o'qiydilar ular qonxoniylar davri bo'yicha hozir mana step sisters uh, degan loyihada de, juda uh, faol uh, aynan shu antropolog uh, etnograf shu uh, olima ayollarni uh, nima deydi mujassam etgan bu loyiha ayniqsa yoshlarni nima qiladi o'sha yergaja jalb qilib ularni ilmiy ishlarini tarifi o'zi manimcha york universitetida dars mediavist olima и shu hilola nazirova ham feruza jumaniyazova ham ular ham hammasi manbani hnao'kishi biladi man bilganlarim chunki uh, bunaqalar kam aytyapman barmoq bilan sanoqli to'g'ri nima uchun ayollar xohlamaydi nima qilishga agar bilsangiz ko'pincha ayol tarixchi olimani rahbari ham ayol kishi bo'lishi kerak degan talab qo'yiladi o'zimda ham shunaqa bo'lgan kamdan kam agar oilaliy ayol bo'lsa erkak kishi rahbarligini o'zini bo'yniga olmaydi ham shunaqa bir xillarda shunaqa qarashlar bor lekin vaholanki agarda bu bu narsa shunaqa nima deydi qaryana steretipmi qarash bo'lmaganda balki unaqa bo'lmasdi man o'zimni ham rahbarim ayol kishi bo'lganligi uchun manga ishlash osonroq bo'lgan hamkasblarim ham aytishadi biz ham ayol qiz bola doktor nima no, doktorant bo'lishini uncha xohlamaymiz mm -hmm. deb aytishadida endi gap bunda emasku demoqchiman mana shunaqa ayol tarixchilarni borligini va ayol tarixchilar ham o'zini qobiliyatini ko'rsata olishini ular ularni ham tarix talqini bor faqatgina bu tarix e, erkaklar tili bilan yozilgan emas ayollar tili bilan mana haqiqatdan mana shu hilola nazirova ham va boshqa mana o'zimni ustoz tarixchilarimni ham fikrlarini eshitsangiz ular umuman boshqacha qarashda mani yana bir hamkasbi yaqinda ular mana yana ularda ham ayol mavzusi o'zbek ayollarining milliy liboslari transformatsiyasi bo'yicha doktorlik ishi yoqladilar mm -hmm. uh, va yaqinda ular bitta loyiha yutdilar uh, angliyaga buyuk britaniyaga ketyaptilar ikki haftaga o'sha uh, uh, tarixni vizual taqdim qilish nimalar boru o'sha texnologiyalar yordamida shu tarixni jonlantirish bo'yicha shunaqa g'oya bergan qodiriy emasmi familiyasi yo yo'q boshqa familiyalari okay. uh, uh, shunaqa bir uh, proyekt ishlab chiqdilar va buni innovatsiyada yutib uh, hozir buyuk britaniyaga ketyaptilar o'qishga mm -hmm. uh, yana bir tarixchi uh, yosh uh, olima qiz borlar ular ham shu sun'iy intellektni tarixni tadqiq va tarixni um, tarix ta'limini berishda tadbiq qilish ya'ni demoqchimanki uh, tarixchi um, olimalarni uh, o'zini nimasi borda uslubi metodikasi borda shu narsalarni ko'rsatish kerak targ'ib qilish yana vayb qilish kerak hozir yoshlarni tili bilan aytganda hozir mana biz o'zbekistondagi tarixchi olimalarni tilga olib o'tdik har qalay mana eldor aka biladi chetda o'zimiz sevib kuzatadigan ham tarixchi olima ham tarixni populyizatorlari ya'ni ommaviylashtiruvchilar misol uchun tamara edilmanni hmm. mazza qilib tomosha qilamiz yoki gundem ots loyihasining Pilinç. muallifi pelinchif xonim misol uchun ular qaysidir ma'noda tarixga bo'lgan qiziqishni o'z vatanlarida targ'ib qilishadi hozir hmm. yana shu esimga tushib qoldi shohista o'ljayeva hmm. ular ha, a, masalan ular temuriylar lekin ular ikki ming o'n beshinchi yilda birinchilardan bo'lib tarixchi bloger deb man ularni tan olaman nega deganda o'sha endi tarix bloging tarixiy bloging desak bo'ladi o'sha facebookda endi u paytda boshqa ijtimoiy tarmoqlar ommalashmaganda o'zbekiston xalqlari tarixi uh, degan uh, blog ochganlar keyinchalik uni tarmoqlari bor viloyatlar bo'yicha uh, o'tgan yili o'sha uh, nimalarini o'sha uh, bloglar guruhlar guruhim deyilai guruhlarini yetti yilligi katta nima bo'ldi uchrashuv bo'ldi judayam mm -hmm. ko'p tarixchilar ularni nafaqat o'zbekistonliklar uh, kuzatadi ularni chet uh, eldagilar uh, turkiyaliklar va bizni vatandoshlar juda diqqat bilan kuzatishadida uh, hatto uh, yaqinda bitta uh, uyushmaga asos soldilar ular uh, turk eli degan agar eshi man eshitganman turk eli degan meni ham shunga nima a'zo qilib qo'ydilar juda faollar bilmayman qachon vaqtlar bo'ladi har kuni bir nechtadan postlar qo'yadilar facebooka endi bilasiz nima bizni biz olimlar mana shu bizni o'rta yosh avlod boshqa mana bu twitter va instagramga o'xshgan ijtimoiy tarmoqlarda uncha faol emasmiz bizga facebook qulay agar yana bir o'sha tarix ilmini targ'ib qilishni bitta yo'li bor bundan bir ikki yil oldin 'shu twitterda audio audioxona audio komnatada ishtirok etgandam audio chatlar bo'lardin audio chatlar audio xona deyilarekan u yerda man raqamli antropologiya bo'yicha suhbat qildik man bir soatda tugataman deb o'ylagndim biznikilardan ko'ra o'sha xorijda yashaydigan yoshlar tarixga qiziqadiganlar shunaqa savollar bilan mani nima qilib e, tashlashdi ko'mib tashlashdi ikki soatdan ortiq tinmay shularni savollariga javob berdim o'sha audio chatda ya'ni e, keyin qachon yana keyingisi bo'ladi deyishandi keyingisi mani vaqtim bilan bog'liq bo'lgani uchun to'xtab qoldi agar mana shuni e, boshlasa kimdir boshlasa endi to'g'ri bu vaqt talab qiladi bor bunga ehtiyoj shunaqa savollar berishdi juda qiziq bo'lar ekan demoqchiman bor shunaqa mana bloger ham shoqita o'ljayeva nimalaridan biri desa bo'ladi birinchi qadam qo'ygan lekin tarixchi podkasterlar yo'q hali Mm -hmm. tarixchi padkastdr ayollar yo'qmi man eslolmadim tarixchilar yo'q aynan yana tarix sohasida darhaqiqat man ham hech uchratmagan ekanman hmm. balki balki bordir yoki oh, shunchaki biz bilmaymiz yo'q bor man e'tibor bermaar podkast olib bormaydilar ular shu facebookda yozadilar juda qizg'in muhokamalar bo'ladi boshida shunaqa hozirgi til bilan xeytlar ko'p bo'lgan oxiri nima deydi oxiri ularni nima qiladigan bo'lganlarda endi <laughs> blok qilib juda yam ko'p nimalar bor siz tarixni noto'g'ri talqin qilyapsiz endi bilasizku o'zilar ham o'rganib ketganmiz ha bizda bu borada boshida bunga o'rganmaganlar immunitet shakllangan hozir shakllandi lekin juda qattiq jangu jaddallar bo'ladi biz qo'shilib xeyt qilamiz o'zimizni biz shu darajada o'rganib ketganmiz bu ham piarda ya'ni agar qiziqmasa demak qiziqtirgansizki u sizga munosabat shunaqa agar u xeytdan xafa bo'lmaslik kerak Ko'p reytingni oshiradigan insonlar xeyterlar bo'ladi fursatdan foydalanib ularga minnatdorlik bildiraman keyin aytmoqchi edim shohzida opa albatta u kishini guruhlarini o'qiganman ilgari facebookda faol bo'lgan paytim feruza opa jumaniyozova ham juda faol, Facebookda, podkastlarda televideniyada shuning uchun aslida bor Yur Yur, uh. ule, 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 uh, блогер маску. bloger desa bo'ladi a manimcha ularni bloklari bormi qanaqadir bo'ldi u blogi bo'lishi kerak o'zini shaxsiy sahifasi bo'lishi kerak uni yuritish kerak manda ham anchadan beri shunaqa nima bor lekin auditoriyasi bor yaxshigina ha feruzaxon jumaniyazovani man birga ishlaganmiz juda mana ularda ham shu rahmatli andrey kubatinni qo'llab quvvatlashi bilan feruza jumaniyazova degan olima darajasiga yetib bordilar ularni ham turmush shaxsan tanar edim aytmoqchimanki shunaqa ayollarni orqasidan baribir kuchli bir erkak turadi qo'llab quvvatlaydigan odam turadi bizga teskari o'rgatishgan lekin har bir kuchli erkakni ortida kuchli ayol bor deb o'rgatishgan ko'rdiz u o'rgatishgan endi ha deb ham shu o'rgatishgan deb shu nimada yashayvermaymizku demak to'g'rito'g'ri uni sal boshqacha talqin qilish kerak yo'q hozir man sizni fikringizni tushundim ustoz aytyapsizki biz shu narsaga o'rganganmiz ya'ni erkak kuchli bo'lsa uni bir ayol qo'llab turibdi aslida hayot hmm. teskarisi ham bo'ladi bo'ladi erkak ham qo'llab turishi kerak va qo'llab turadi ayol kishi bir e, natijaga erishish uchun qarang qiziq narsa bu hozir endi o'ylab qoldim chunki bizada juda ko'p uchraydi aksincha erkak to'sqinlik qiladi hmm. ya'ni nima qilasan uyda o'tir yoki ishlashing yoqmayapti rashk qilaman pul kerakmi va hokazo demak erkakni ham ma's'uliyati bor to'g'ri tushunib yo'l ochib berib yordam berishi mana shu nazarda tutilyapti sizni gapingizda u faqatgina ma'naviy emas moddiy yordam ham beriladi chunki bilamiz ilmda xarajatlar bo'ladi xohlaymizmi xohlamaymizmi shuning uchun har tomonlama buni xarajati ko'p endi bu yerda nima deydi tarix tarixni sevuvchilar tarixni yaxshi ko'rganlar manimcha shunaqa tarix kino shunaqa boshqalarga ham ulashadi mana bittasi shu siz aytayotgan olima ayollar hmm. lekin bu ancha vaqt talab qiladi man haqiqiy shu tarix ilmini korilara, shu televideniya orqali ijtimoiy tarmoqlar orqali tarix ilmini targ'ib qilayotganlar shunaqa deb o'ylayman endi hozir uh, manda yana bir savol tug'ildi ustoz gaplashyapmiz tarixchi ayollar haqida o'ziga xos uslubi borligi haqida shu uslubni man uncha tushuna olmayapman qandoqa qilib farqlab olamiz masalan endi tushundik mavzu bo'yicha farqlash mumkin ekan ya'ni uh -huh. ko'pincha ma'lum mavzular berilar ekan uh ayolga -huh. uslubga kelganda masalan yozish uslubi matn boshqacharoq chiqadimi boshqa narsaga e'tibor beradimi qandoq shuni farqlab olsak bo'ladi o'zi o'qiganmiz ayollar ilmiy ko'p o'qiganma erkaklarnikidan boshqacha u uni o'zini uslubi bor erkaklarniki boshqacha shu hozir e'tibor bermagan ekanman ilg'ay ololmayapman nimaga masalan man har doim shunga e'tibor beraman agar siz mana shu kitobni o'qisangiz ham mani nazarimda bu unaqa unaqa murakkab tilda yozilmaganda общей доступный deydimi soddaroq tilda yozilgan manimcha tarixchi ayollar nima yozadi hozir samimiyroqmi samimiyroqmi hammaga tushunarli bo'lishi uchun unaqa uzundan uzun murakkab bir biriga qo'shilib ketadigan jumlalar yo'qda boshini o'qishni boshlasangiz oxirigi esingizdan chiqib qoladida nima demoqchi bo'lganni muallifida bu yana bir bor aytaman bu man subyektiv man bu o'zimni yillar davomida kuzatuvlarim natijasida shunaqa fikrga kelganman va uh, har doim shu agar biror bir ayol kishi tarixda ilm qilayotgan bo'lsa uni uh, albatta o'qiyman ilmiy ishi bilan tanishaman hozir <laughs> um, man yana kimlarnidir qoldirib e, e, ketdimi deb a yana bir narsa mana siz zamira raimona ishanxojayevani <laughs> ham tanisangiz kerak ular ham tarix fanlari doktori <laughs> ular uh, ham uh, ustozimiz bizga dars beradilar uh, uh, raqamli tarix yo'nalishiga o'sha fundament qo'ygan mana biz ularni shogirdlari davomchilarimiz hozir shu biz ham shu yo'nalishda ish olib boryapmiz tarixni raqamlashtirish bo'yicha mana ularni ham uslubi shu ya'ni digitalizatsiya qilish manbalarni hujjatlarni ular birinchi pionerlardan biri shular agar shuni uslub desa man shunaqa deb o'ylayman va har holda konferensiya anjumanlarda ham tarixchi ayollarni eshitish maroqli <gün> man bilgan shu ma'lum taniqli tarixchi ayollarni o'zini uslubi o'zini yo'nalishi bor shu qiziq o'zi mana yuqorida bir narsa e'tiborimni tortdi ayol tarixchilarning o'tmishdagi taqdirini o'rganayotgan paytim o'sha manbalarni yoki o'sha ismlarni misqollab terib yozib olaman dedingiz misol uchun umuman ayollar tarixini o'rganishda eng ko'p duch keladigan muammolaringizdan biri nima bo'lgan manbalar kamligimi yoki ular bo'la turib qo'shimcha ma'lumotlarning kamligi misol eng ko'p duch keladigan muammoyingiz nimadan iborat bo'lgan shu narsalarni o'rganishda shu ma'lumotni kamligi ular haqida juda kam ma'lumot beriladi o'sha ayol borligi haqida hali aytganimdek mana xuddi ibn arab shohda ham bir qisqagina shunaqa narsa bor deyilgan shu ayollar harbiy ayollar bo'lganligi va endi manbalarni bilmasligi manimcha u balkim u ikkinchi dar shu manbalar bilan ishlagan tarixchilar shuni berayotgan tarixchilar uni bir ikkinchi darajali unchalik ahamiyatga molik emas deb balkim o'sha qismini bergan bo'lishi mumkindir alohida bunaqa nimalar yo'qda aynan shu ayollarni tarixdagi o'rnini ko'rsatadigan mm -hmm. mana biz bilamiz shu tumarisni hamma biladi lekin hozir aytganimdek shu lash qo'rboshi e, ayollar ya'ni qo'rboshi degani bir qo'mondon deganida de. ular okay. bir diviziyani boshqargan ayollarda ularni faqat borligi haqida shu bir betma ikki bet, bet narsa o'qidimda xolos u manimcha nimalardan olib yozilganda kimlardandir eshitib o'sha og'zaki tarix usulida yozilgan bo'lishi mumkin man yana bir bor aytaman manbalar Na, uh, man faqat tarjima holida uh, o'qiyman uh, shu faqatgina shu ayollar bor bo'ldi ismini ololaman keyin boshqa manbalardan qidirishga hmm. harakat qilaman boshqa chet el manbalarida uh, ko'p xorijlik uh, xorijda uh, ham faqat ayollar ayollarni o'rganadi ah, nima ya'ni de. bu muammo xorijda ham so, bor bor uh, xorijda ham shu ayollar <laughs> mavzusini ayollar <laughs> ko'proq o'rganadi <laughs> haligi aytgan animari shimel ham ayol kishi o'zi va demak yana aytmoqchimanki faqat shu ayollar o'zini tarixiga qiziqadida chunki ma'lumot kam uchraganligi uchun bo'lsa kerakda masalan manga bitta narsa qiziq shu qanaqa ijtimoiy nima sabab bo'ldiki shu ayollarni u yoki bu yo'lni tanlashiga mana shu turkan xotinni biz faqat salbiy ko'rsatamizku masalan manga o'sha persona juda ham qiziq uni sm hilola aytuvdilar o'shai aytdilar man har doim uh, darsda shuni aytaman lekin har doim bitta uh, nima qilib ketaman izoh berib ketaman bu shunaqa deb bizga nima qilingan ko'rsatib nima qilingan ayollar endi bu xuddi anavi volida bilasizu endi shunaqa hammada shunaqa bizni obraz bor sultonni onasimi volidalar albatta qattiq qo'l va shunaqa farzandini siyosatiga aralashadigan endi masalan nodira begimni ham e, bir shunaqa ko'rsatishga harakat qilishgan sovet tarixshunosligida mm ham -hmm. boru nodira begim degan yetmish yettinchi yilda olingan o'shanda e, e, ko'rsatishga harakat qilgan balkim shu narsa qolib ketgandir boshqa jihatlari balkim e, yetib kelmagandir <laughs> bizga o'sha manbani tarjima qilganlar <laughs> o'sha joylarini olib tashlagan yoki <laughs> kerak emas deb nima qilgan bo'lishi mumkindakeyin qizig'i mana jaloliddin haqidagi serial boru o'shanda turkon xotin unaqa salbiy obraz emas ko'rganmiz ko'rganman ko'rganman birinchi mavsumda ko'rgaman e, yomon emas ya'ni bizni kitoblarda txi yoqimli <laughs> ham ko'rinishi <kanaka, gülüyor> ha qanaqa taqdim qilinadi turkon xotin jaloliddinni yomon ko'rgan taxtdan mahrum qilgan faqat o'g'lini yo'ldan urgan deydi serialda mana turklar ishlagan serialda u you endi know, ozgina konflikti bor taxt uchun kurash e, hokimiyat uchun kurashda lekin jaloliddinni ham yaxshi ko'radi o'g'lini ham yaxshi ko'radi saltanatni ham yaxshi ko'radida shunaqa bir turklar o'zi bir oltin uh, o'rtalig'ini topa oladigan tolerant bah'ri e, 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 keng ijodkorlar diplomatl men hozir muallifi yodimdan ko'tardi lekin siz bilishingiz kerak sovet davrida sog'diyona degan kitob yozilgan ilyos ilyoo o'sha rus tilida bor ha o'sha yavdat ilyosovni paytida qiziqib rosa o'qirdimda o'sha aynan shu kitobida shunaqa misra bor edi ya'ni turkon xotinning ovozasi o'zidan bir to'rt qarich narida yurardi ya'ni juda bir savlatli ayol sifatida ko'rsatilgan shunaqa shunaqa qiziq hozir ayollar ayol tarixchilar haqida gaplashyapmiz endi bitta masala qiziqtirib <kızıktır> qoldi <coughs> ayollar o'zini tarixini o'zlari o'rganyapti degan bir fikr chiqdi nafaqat bizda balki dunyoda shunaqa <laughs> endi mana shu bilamizki ilmni vazifasi jamiyatga bir yangi fikr yangi g'oya berish jamiyatda kerak <laughs> bo'lsa bir tafakkurida o'zgarish qilish kerak bizda endi <laughs> dunyoni man bilaman ya'ni dunyoda gender tadqiqotlari katta o'zgarish qilyapti bizda shuncha ayol tadqiqotchilar olimalar bor va ba'zilar aynan ayollar tarixini o'rganyapti bu bizga bir ta'sir qilyaptimi ya'ni tadqiqotlar ommaga yetib boryaptimi shu tadqiqotlar bilmadim balki siyosatga ta'sir qildimi yoki balki odamlarni fikrlashiga ta'sir qildimi bormi shunaqa misollar yo bir soyada qolib ketyaptimi chang bosib qolib ketyaptimi shu tadqiqotlar siz uh, demoqchisizki uh, uh, ayollar tarixini yozayotganlarmi yo mm -hmm. ayollar tarixini hech qachon bekitishmagan har doim e, bu ochiq bo'lgan hozirgi e, siyosatni bilasiz bizda shu mm -hmm. gender tenglik e, gender siyosat e, davlat tomoni ustuvor e, yo'nalishlardan biri qatorida mana konstitutsiyada ham mustahkamlab qo'yilgan manimcha buni nima qilmaydi mani boshqa fikrim bor shu ayollar tarixi bilan bog'liq temalarni erkaklarga berish kerak doktorantlarga ilmiy sifatida lekin yerda ikkinchi masala bor ular olmasligi mumkinda shu mavzuni ha qizlar olveradi har qanday mavzuni ayollar lekin erkak tarixchilar olmasligi mumkin shuning uchun mana shunaqa narsalarni manga mana shu balkim bir ko'rganimda shu fayziyeva o'g'illaridan so'rab ko'raman nima sabab bo'lgan shu aynan shu ayollar tarixini yozishgad boshqa man ko'p hamkasblarimdan so'radim yo'q faqat hamma shu bilganlari shu temuriy malikalar va ayollar tarixini shular yozganlar hozir shu h fayziyev o'g'illari davom ettiryapti manimcha buni yana bir bor aytaman targ'ib qilish kerak deb o'ylayman mani o'zimni doktorantlarim bittasi o'g'il bola bittasi qiz bola ularga ham xuddi shunaqa masala mavzularda buniki qiz bola doktorantimni ham mavzusi ko'proq shu ayollarga yaqinroq mavzuni berishga harakat qildim buni o'zgartirish uchun yana shu ishlash kerakda man hozir sizlarni oldinglarga kelishdan oldin o'zimga shunaqa maqsad qilib qo'ygandim birinchidan bir manga bu turtki bo'ldi shunaqa maqola yozishga birinchidan shu tarixni yozgan ayollar biza gulbadanbegim yana boshqalarni qidirib ko'rib ularni talqini qanaqa bo'lgan keyin shu taniqli tarixchi olimalar ularni ancha muncha nimasi bor ro'yxati bor va yangi avlod, yangi avlod tarixchilar chunki yangi avlod tarixchilar hozir biz aytgan aziza nazarova dilnoza to'rayeva shu hilola nazirova shunga o'xshagan feruza jumaniyazovaga o'xshaganlar yangi avlod tarixchilar chunki ularni talqini boshqa va kelajakda qanaqa biz tarixchi mm, olimalarni tayyorlashimiz kerak mana shu mani uchinchisi qiynayaptida buning uchun manabu endi platformalar bilmadim qanchalik ish beradi boru har xil ijod maktablari prezident maktablari o'shalarni maktabini o'rganadi ogohiy ibrat ijod maktablari balkim shunaqa maktab qilish kerakmi bizda shunaqa nimalar ko'p oq dog'lar deydi man yana sovet davriga yana qaytmoqchiman ikkinchi jahon urushida qancha bizda ayollar e, nimada bo'lganku frontda bo'lganku e, ular haqida ham bizda nimalar kamda ular ham e, aytilmaydi ularni roli o'sha e, qissasi shuning uchun mani shu uchinchi masala mani qiynaydi nima qilish kerakki ularni e, mana shu tarixni e, tarixchi e, ayollarni nima deydi yangi bir tarixchi ayollarni shakllantirish uchun nima ishlar qilish kerak shu manda hali unga javob yo'q balkim bugungi sizlar bilan bo'lgan uchrashuvimdan keyin sizlar yana ko'proq navbatma navbat ham tarixchi ham erkak ham tarixchi ayollarni chaqirishinglarn balansini nima balki balans ushlash uchun balkim o'shanda o'zgarishi mumkin vaziyat chunki bizni tarixchi talaba qizlarimiz har doim shu searng podkastinglarni ko'rishadi chunkibi kafedradagilar ular taniydigan ustozlar chiqadida ularqiziqsh qiziqib nima qiladi va yaqinda bir o'n birinchi fevral xalqaro ilm fanda xotin qizlar kuni munosabati bilan bir anjuman qilganimizda o'sha hozir tilga olingan olim ayollarni chaqirib bittagina so'z mana shu feruza jumaniyazova turkolog olima deganimga bitta talaba qiz yugurib keldida manga shular kerak ma, uh, deb shularni kontaktlarini olib endi bilmayman balkim o'zlari muloqot qilishayotgandir mana shu so'zni o'zi o'sha qizga ta'sir qildi man shuni o'rganaman turk tilini bilaman man ilm qilaman albatta bu bizni xursand qildi shu lekin bunaqa nimalar kam bo'ladida mm -hmm. lekin biz uh, gender bo'yicha mutlaqo cheklov qo'ymaymiz mm -hmm. va rahmat nima deydi u jihatga hech e'tibor bermaganmiz e, masalan mm -hmm. bizga aynan erkak tarixchi kerak yoki ayol tarixchi kerak deb o'ylamaganmiz shunchaki bir mavzu bo'yicha mutaxassislarni qidiramiz va ko'pincha erkaklarni tavsiya qilishadi endi mm -hmm. balki shunaqa shakllanib qolgandir aytadiku hatto o'zi asosan dunyoda ovqatni ayollar qiladi lekin mashhur oshpazlar erkaklardan chiqadi deganda o'shani nima deb o'ylaysiz sababini siz sababi bilmasligingizdanmi shu shunaqa tarixchi ayollar shu yo'nalishda shunaqa shu sohani ekspertlari borligini uh, ekspertlar ko'p yana bir uh, rus millatiga mansub yana tarixchi olima bor ular ko'p o'zi aslida olga petrovna k д buyuk ipak yo'li bo'yicha buyuk ipak yo'li bo'yicha manimcha ular uh, yaxshiroq nima deydi um, ishlari ko'p aynan shu buyuk ipak yo'li bo'yicha mutaxassislardan biri mana shu yana galina pugachenkovaga qaytadigan bo'lsak uni bir kimdir xotiralarda yozgan ekan u shu qon qoniga singib ketgan ekan tarixi yaxshi mm -hmm. ko'rishi u haqiqiy o'zbek tarixchisi o'zi millati o'zbek bo'lmasa ham mana shu filanovich ham xuddi shunaqa toshkent tarixi haqida shunaqa ko'p tadqiqotlar <laughs> qilgan o'zi ilmiy manimcha darajasi yo'q o'sha ayol saksondan oshganlar lekin toshkentni shunaqa yaxshi ko'rib shunaqa tadqiq qiladilar bu haqiqiy tarix ilmini vatan nima deydi deydioi uzr fidoyisi shuning uchun mana shularni bir ibrat maktablarini bilmadim manda javob yo'qda bu faqat <imgülüyor> bilaman nimada qolib ketadi endi uh, javob javoblar odatda oson bo'lmaydi muammoni ko'tarishni o'zi yetadi ba'zida ba'zia muammo shu biz tarixchi olimlar bormiz tarix ilmida bizni ham o'zimizni ovozimiz bor <laughs> o'zimizni talqinimiz o'zimizni yondashuvimiz bor va bizni ham tarix ilmiga hissamiz bor faqat shuni aytish chun yo'q yo'q albatta buni shubhalanmaymiz <hazı> boshidanoq aytdik juda ko'p tarixchi ayollarni o'qiganmiz kitoblarini endi aynan bugungi kundagi ba'zi biren ayol tarixchilarni kamroq tanishimiz mumkin siz aytdingiz tanimaysizlar deyapsiz to'g'ri lekin bizni tanimasligimizga sabab balki chuqurroqdir ya'ni shunaqa bir shakllanib qolganki ko'proq erkaklar taniladi ko'proq erkaklarni asosiy mutaxassislar sifatida ko'rsatish ulf qo bo'lib qolgandir yoki erkaklar kattaroq tajribaga ega bo'lib sohani yaxshiroq mavqeini ushlab olgandir balki bilmadim ya'ni biz qidiramiz farqi yo'q kimni topish ko'pincha erkaklarni tavsiya qilishadi shuning uchun hozir tarix targ'ibotida erkaklarni so'zi ustun bo'lib hmm. qoldida mana shu sizlarga keladigan ekspertlar ham ko'pi shu erkaklar ma'lum bir sohani mutaxassis bo'lgandan keyin to'g'ri ko'pchilik ularni nimasi bilan podachasi bilan fikr shakllantiriladida ularda shuning uchun tarix ilmini targ'ibotida erkaklarni roli kattaroq lekin buni <úl ə réussi> o'zgartirsa bo'ladi nima deydi shu erkaklar ham ayollarni tarixini o'rganishga bir nima qilish turtki berish va tarixchi manda shu uchta masala edi tarixdagi tarix nima qahramonlar boru shu mm -hmm. qahramonlar orasida shu ayollar ham borligi va ularni ko'proq Uh, o'rganish ularni faqatgina emas borligini emas ularni shu tarixdagi o'rnini jamiyatga uh, umuman davlatga qanaqa hissa qo'shgani faqatgina shu hukmdorlar yoki biror bir saroy malikalari uh, tarixi misolida emas boshqa soha vakillari misolida ham ularni ko'rsatish <laughs> chunki mana hali aytgan qo'rboshilar ham ular hech qanaqa amaldorlar ga taalluqli bo'lmagan ular oddiy <coughs> tabaqadan bo'lgan endi shu, shu ma'noda aytmoqchiman bu birinchisi aynan shu tarixdagi ayollarni shu ayol qahramonlarni topib o'rganish noma'lum bo'lgan yoki kam o'rganilgan kam o'rganilgan hali aytganimdek ular bor lekin biz ularni bilmaymiz <coughs> ikkinchisi shu tarixchi olimalarni targ'ib qilish ishlarini shu orqali a, yosh tarixchilarni nima qilishdi qiziqtirish motivatsiya qilishmi shunga o'xshagan narsalar va yangi tarixchilar nimasini shakl chunki hozirgi hmm. tarixchilar boshqacha xuddi mana bu bitta uh, avlod nima qiladiyu o'zgaradiyu mm -hmm. dunyoqarash ham o'zgaradi o'sha uh, siz aytgan talqin ham o'zgaradi uh, endi to'g'ri bu nima deydi konfliktlar bo'ladi albatta uh, bitta uh, avlod bilan tarix ilmida umuman har qanday ilmda ham uh, bahs munozara bo'ladi qachonki o'sha uh, oldingi an'anaviy olimlarni dunyoqarashi yoki pozitsiyasiga uh, hozirgi yosh yoki progressiv fikrlaydigan olimlarning nimasi to'g'ri kelmasa yeah. uh, shunda konflikt bo'ladi lekin bu um, anaqa jarayonda vaqtincha o'tish davrida shunaqa bo'ladi deyman tarix ilmida ham shunaqa narsa bor uh, shuning uchun um, buning uchun vaqt kerak mana hozir aynan man nimaga xursand bo'lyapman bizda uh, tarixga qiziqish juda yam kuchaygan hozir mana shu sizlar tufayli mana tarixchi blogerlar tufayli sizni shu tarix yaxshi ko'rishga tarixga bo'lgan qiziqishiga bir trigger bo'ladigan podkastilar tufayli mana sizni man kuzataman instagramda yaxshi nimalar qo'yasiz reelslar postlar qo'yasiz mana shunaqa narsa bilan tarixchilar yoshlarni tarixga qiziqtiryapti qaytadan mana bizda baxtiyor alimjonovni taniysizlar dars beradilar oh, tanish ham gapman <laughs> vo oka sizlarni shu yerdagi asosiy nimanglar hmm. mehmoninglar mana shu baxtiyor alimjonov tufayli biz talabalar kitob o'qishni boshladi bilasizmi oh, oh. va uni hamma nimalarini kuzatishadi hatto <cio> uni <-tushlanana> m kecha darsda nimadir so'rasam uni gapini manga ka javob qilib qaytarishyapti şey argument sifatida de. argument <laughs> sifatida keltiryapti bu xursand qilmasdan iloji yo'qda shuning uchun ham shunaqa bo'ldim unaqa qilib да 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 o'sha hozirgi yoshlarni tili bilan ularga tushunarli bo'lgan formatda berish kerakda bu narsani ular ilmiy qiyin tushunish aytdimku ilmiy qiyin ularga oddiy yetkazib berish kerak deb o'ylaymanda shuni ustida ishlash kerak manga mana shunaqa talabalarim nima qilgandan keyin u bu narsani so'rab olimlar haqida bilganda manga yanada bu ruhlantiradida o'shaning uchun ham keldimki bu podkastni ko'rgandan keyin yanada safimiz kengayar degan umiddamanda ilm trendga chiqar tarix ilmi yaxshi ustoz yana bir masala mani qiziqtirib qoldi boya boshida aytdingiz e, yangi qahramonlar kerakligi haqida biz gapirgandik to'g'rimi uh -huh. uh -huh. e, ya'ni tarixda yaxshi o'rganilmagan shaxslarni olib chiqish masalasi va shayboniy şey, xon ubaydulla xon yana ba'zi shaxslarni tavsiya qildik erkaklar hammasi ayollardanchi masalan biz olib chiqishimiz uchun nomzodlar bering <laughs> <laughs> boshida berdi man o'zimga shaxsan shu mana shu qurboshi ayollar juda ham qiziq yaxshi mavzu chunki bilasizmi uni mana qahramon rajabov o'rganganlar mana u a erkaklekin kam yozganlar ular ham o'sha ulardan man ko'rganman birinchi keyin mana shu muhammadbek degan kitobda yana qaysidir bir bloger u taniqli emas kichkinagina bir videorolik qilgan ekan maqolalar chiqqan ekan shu qo'rboshilar ular ko'p bo'lgan farg'ona vodiysida ayniqsa ko'p bo'lgan shular haqida bilgim kelyaptida man taqdiri nima bo'lgan qanaqa qilib shunaqa dovyurak bo'lgan shuncha erkakni orasida siz aytdingiz shuncha erkakni o'zi emasda orqasidan ergashtirish yana o'zini uh, hayotini xavf ostiga qo'yib farzandlari bo'lgan uni uh, baribir ayolni missiyasi boshqachayu hmm. bu nimada uh, hamma urushlarni tepasida kim turadi erkaklar uh, erkaklar yeah. ayol baribir uh, tinchlikka uh, targ'ib qiladi uh, missiyasi ham shundan iboratda hmm. uh, bular bo'lsa qanaqa qilib shu qurol olib dushmanga qarshi nima qilgan manimcha shu shu uh, sohani biladiganlarni chaqirib o'sha qahramonlarni ayollar ham shunaqa ayollar borligini ko'rsatsa manimcha juda ajoyib bir podkast bo'ladi yaxshi demak qo'rbosha ayollar harakat qilib ko'ramiz qidirib ko'ramiz mutaxassis va manbalarni endi erkaklar faqat gapirsin de ular haqida albatta albatta balki qahramon ekan o'zlarini olib kelarmiz to'g'ri <laughs> <A, gülüyor> chunki bilasiz ular shu sohani nimasi ustasi <laughs> professionali <laughs> ularda ma'lumot ko'p va ular bilasiz juda ehtirosli va qiziq qilib aytib beradilar <laughs> manimcha yana bor shogirdlari bo'lishi kerak ularda bor yaxshi qidirib ko'ramiz hozir uh, endi suhbatdan umumiy taassurotlarim ham bor lekin bir masala hozir miyamda turibdi mana siz so'radingiz ustozdan ayollar tarixini umuman tarixni o'rganishda qanaqa qiyinchiliklarga duch kelish haqida -huh. uh hozir -huh. man uh o'z davrimni eslayapman bu tabiiyki turk xoqonligi va islomgacha bo'lgan turkiy davlatlar qarang shu davrda manbalarda bor endi ba'zi ismlar bor masalan istam xoqonni qizi asnabekka sosoniylar podshohiga uzatiladi yoki bo'lmasam belga xoqon va kultegin davrida mana sharqiy turk xoqonligida ularni onasi demak xotin tilga olinadi belga xoqon manbasida ham demak u katta figura bo'lganda qisqa tilga olinsa ham lekin tilga olib o'tib ketilganni o'zi bir ko'rsatadi uni mavqeini Mm -hmm. saltanatda bir o'rni bo'lgan ayol ekanini lekin man kichkinaroq manbalarni o'rganganman masalan shu davrdagi qabr tosh bitiklari qanaqadir maishiy bitiklar va hokazo qiziq narsaga e'tibor berganman shu manbalarda ayollarni ismi tilga olinmaydida mm -hmm. ya'ni masalan falonchi inson vafot etdi bu uni toshi o'g'li falonchi mm -hmm. e, ukasi falonchi shuningdek qizlari xotini deyiladi ismi tilga olinmaydi shu narsaga shunga lozim topishmaganda shuni ham topmagan ha endi baribir u davr bo'yicha manba kamu lekin qanaqadir bu o'sha davr insonlarni fikrlashidan kelib chiqsa kerak deb o'ylayman to'g'ri keyin qarang baribir ayol kishi mana shu saroyda bo'ladimi boshqa bu tarixni guvohiyu o'sha uni o'zini munosabati bor o'sha tarixga uni qanaqa qabul qiladi har xil jarayonlar mana shu urush bo'ladimi yo taxt uchun uchunurashmi Guva. guvoh bu baribir guvoh bo'lgandan keyin baribir tahlil ham bo'ladiku mana uh, bilamiz um, qo'zg'olonlar uh, isyonlar epidemiyalar endi tarixda har xil jarayonlar mm -hmm. bor shunda baribir -bar erkaklar qatori ayollar ham guvoh bo'ladi albatta uh, shuning uchun kimdir qanaqadir nimalar qoldirib ketgan bo'lishi kerak lekin u ochilmay qolib ketgan balkim bu boshqa sabablar ham bunga bordir manga qorong'u yana hozir esimga keldi shu manbalar haqida gapirayotganingizda bilasiz filologiya fanlari doktori avtondil erkinov borlar to' to'pular yaqinda amerikada ustoziniz ular ham nima bir loyiha ustida ishlar yuruvdilar bir paytlar qanaqa qilib shu bizda o'zbekistonda qachondan <imitation> <imitation> shu ziyoli ayollar qatlami shakllandi o'shani boshlang'ich nuqtasini va uni o'sha şey haligi omillarni tarixchi emas umuman ziyoli olima ayollarni e, bir o'rganishni boshlagan edilar bilmayman bu poyoniga yetdimi yo'qmi shunaqa e, bir g'oyam bor qanaqa qilib biza shakllandi shu qatlam qachondan boshlandi ayollarni ilmga bo'lgan qadami ilmga ularni e, ko'tarilishlari manga ham shu narsa qiziq endi shu tarixga bo'lgan nimasi e, qiziqishi va ularni qo'llab quvvatlash qachondan boshla

Mm -hmm. bo'lishi mumkinda -hmm. bu haqida hech kim o'ylab ko'rmagan bormi bor familiyasini mm -hmm. aytamiz lekin menga har doim shu omillar qiziq bo'ladida mm -hmm. omillarni o'rganish kerak faqat faktologiya emas omillar ham baribir rol o'ynaydiyu tarixda ko'p mm -hmm. narsaga javob beradi bu tadqiqotni taqdiri nima bo'lganini xudo xohlasa qurultoyni keyingi insonlardek mm -hmm. aftanul o'zlaridan bir so'rab ko'ramiz isin albatta jonli shaklda u kishi shu chaqirilgan u kishi nima deydi aziz mehmonimiz bo'lishlari aniq endi fursati bilan fursati bilan albatta har qalay rejada bor albatta u kishini biz keng ommaga olib chiqmasak bo'lmaydi shunaqa bir yorqin albatta olimimiz bor mayli u buguni mavzusi uh -huh. emas bugungi suhbatdaen manimcha eng foydali jihati ko'plab tarixchi ayollar haqida e, tomoshabinlarimiz bilib oldi deb o'ylayman endi hammasini aytolmadim e, e, lekin e, yo'q endi tabiiy hammasini tilga olish qiyinroq lekin juda ko'plari va juda yiriklari tilga olindi aslida man deyarli hammasini bilaman soham bo'lgani uchun lekin qarang man rostdan ham shu suhbatimizgacha hech o'ylab ko'rmagan ekanmanki e, ya'ni ayol tarixchilar ayol olimalar juda ko'pda man hayotda ham ko'p uchrataman kitob maqolalarni ham ko'p e, o'qiyman shuning uchun ha bor bu qanaqadir aynan fanni ichida bir muammo bormi yoki bir o'ziga xos jihatlar bormi o'ylab ko'rmagan ekanman hozir haqiqatdan o'ylashni boshladim birinchidan aynan qanaqadir maxsus mavzular ayollarga berilishi masalasi qiziq uni bir o'ylab ko'rsa bo'ladigan mavzu nimaga shu mavzu beriladi yoki ayollarni o'zi nimaga qiziqadi shu mavzularga balki erkaklar tomonidan e'tibor yo'qligi ham sabab bo'lishi mumkin e, har xil sabab bo'lishi mumkin mani mani o'ylantirgan birinchi jihat shu bo'ldi ikkinchisi esa haqiqatdan e, biz hech qanaqa to'g'rimi bir faqat erkaklarni topamiz deb harakat qilmasak ham baribir asosiy mutaxassis sifatida doim <laughs> erkaklarni tavsiya qilishadi yoki o'zimiz ko'ramiz demak bu masalada ham o'ylab ko'radigan narsalar bor o'sha мужская солидарность boru o'sha yo'q yo'q bizda солидарность yo'g'u lekin bir shunaqa bir tizim shakllanib qolganmi dunyoqarash shakllanib qolganmi bo'lishi bu mumkin 'ngiz javob berdingiz shunga shu savolizga shu shu man ham sabablarga <laughs> <-gülüyor> qarashga harakat qilaman shuning uchun bu suhbatdan keyin o'ylab ko'radigan ba'zi mavzular chiqdi masalalar chiqdi deb o'ylayman endi nima deb xulosa qilishim mumkin avvalambor bu suhbatimiz tadqiqotchilar uchun qiziq bo'lishi kerak ya'ni aynan oddiy tomoshabinlarimizdan ko'ra tadqiqotchilarni ko'proq qiziqtirsa kerak bu suhbatimiz deb o'ylayman ya'ni aynan fan ichidagi muammolar va nimani o'rgansa bo'ladi masalan nima masalalar qolib ketyapti va erkak tarixchi nimani o'rgansa bir o'ziga xoslik bo'ladi ayol tarixchi nima qilsa o'ziga xoslik bo'ladi shu bo'yicha bir yaxshi uh, ozuqa bo'ladi deb o'ylayman endi qarangda man hozir <laughs> shu sizni gapingizdan bitta xulosaga keldimki balkim o'sha ayollarga shunaqa mavzuni berilishiga asosiy sabab ularni qobiliyati balkim boshqaga yetmas yoki bilimi yetarli darajada bo'lmas xuddi an texnik fanlar borku texnik fanlarda ko'proqi o'g'il bolalarni ko'ramiz hozir ancha balansga tushib nimaga tenglashib qolyaptiyu shumikan deb o'ylayman deb o'ylayapman yeah, uh, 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 man balki shu manbalarni haligi aytganimdek uncha manbalarga o'qishga moyilligi yoki haligi ko'nikmalari yetishmasligimi balkim shu nuqtai nazardan balkim bu faqat balkim bu taxminlarim shuning yeah. uh, uchundir chunki <shunga> man shu tayyorlanish va o'rganish bilgan tarixchilarimni ishlarida ham ko'proq shu ayollar tematikasi ustunlik qiladi man o'zimni ham nomzodlik dissertatsiyam endi ancha bo'ldi bunga ta'lim bilan bog'liqda shunga mm -hmm. shunaqa nima berishgan hozirgi kunda endi raqamli texnologiyalarga o'tib ketdim umuman boshqa tarafga chunki shuni xohladim va shunga nimam bor deb o'yladim kompetensiyami ko'nikmam bor ma, man o'ylaymanki shu nuqtai nazardan bo'lsa kerak boshida endi ilm qilayotganingizda siz hali tajribangiz bo'lmaydi bizga ham mavzu so'rab keladi man har doim uni qiziqishidan imkoniyatidan kelib chiqib mavzu berishga harakat qilaman o'zim majburlamayman o'zimni bilim doiram emas buni o'sha kelayotgan tadqiqotchini salohiyatidan kelib chiqishga harakat qilaman man Hmm. odatda boshqa bilmadim endi qanaqa uh, boshqa joyda yondashuv m mani bu fikrim shu shu ayollarni imkoniyatlarini balkim unchalik uh, yuqori baholamaslikdanmi bo'lishi uh, <laughs> mumkin buni o'zi aslida bitta <laughs> tadqiqot uchun mavzu e rahmat uh, nazarimdasiga judayam ham qiziq va o'z navbatida muhim muammoni muhim mavzuni o'rtaga tashlagan va ko'pchilik uchun dolzarb bo'lgan bir muammoni olib chiqdik bugungi podkastimiz doirasida lekin bir narsani unutmaslik kerak biz hozir ayollarning tarixdagi o'rni tarixning ayollarning taqdiridagi o'rni haqida gaplashdik lekin shunga qaramay bugun bayram shu fursatdan foydalanib biz avvalambor jamiki ayollarimizni shu qutlug' bayram bilan tabriklaymiz sizga tashrif uchun bilimlar va albatta mana shu nima deydi muhim bo'lgan dolzarb mavzuni ko'targaningiz uchun alohida tashakkur deymiz bu qurultoy podkasti layklar izohlar va albatta yaxshi kayfiyat hamrohingiz bo'lsin barchaga rahmat salomat bo'ling rahmat sizlarga